Two Line klinikasiga xush kelibsiz. Bu yerda har bir detal patsient uchun o'ylangan. Bizning manzilimiz Nurafshon ko'chasi, KXT 58-uy. Klinikamiz xalqaro tibbiy standartlarga to'liq javob beradi va 4-5-qavatda joylashgan. Eng katta yutug'imiz bu yuqori malakali spetsialistlar jamoasi. Biz hozir 5-qavatdamiz. Bu yerda kutish zonasi, laboratoriya, spetsialistlar konsultativ kabinet, spermogramma xonasi va resepsyon joylashgan. Bu yerda siz o'zingizga kerakli yordam olishingiz mumkin. Bizda barcha ultratovush tekshiruvi malakali shifokor tomonidan o'tkaziladi. Tozalik, sterillik va qulaylik ishimizning asosi. Aniq va ishonchli natijalar uchun zamonaviy texnologiyalar laboratoriyamizda mavjud. Klinikaning muhim afzalliklaridan biri sperma tahlilining topshirish uchun qulay va toza sharoit. Biz klinikani 4-qavatdamiz. Bu yerda IV terapiya, gemazon, operatsionniy blok va embriyo laboratoriya bor. Hozir biz IV terapiyani xonasida turibmiz. Klinikamizda gemazon terapiya olish uchun alohida imkoniyat yaratilgan. Har bir bemorga individual yondashuv bu biz uchun qoida emas, balki prinsip. Two Line Fertility klinikamizda sizni kutamiz.